Alhamdulillah. Yana Ramazon kelyapti. Assalomu alaykum, oyijon. Uyimizni chiroyliligini. Oyijon, Ramazonni juda ham orziqib kutyapmiz. Inshaalloh, juda yaqin qoldi. Ramazon eng barakali oy. Bolajonlarim, aytinglar-chi, Ramazon oyida nimalar mumkin emas? Ro'za tutganda yolg'on gapirish mumkin emas. Urushish, yomon gapirish mumkin emas. Birovni xafa qilish mumkin emas. Barakalla. Azizlarim, kirib kelayotgan Ramazon oyi muborak bo'lsin. Xonadoningizdan qut baraka va mehr arimasin. Hamma duolaringiz ijobat bo'lsin.